Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Vassalomu alaykum va rahmat. Keling endi azizlar, musulmon mu'min o'g'lonlarimizga, oila rahbarlariga, muhtaram kuyov to'ralarimizga ham diniy nuqtai nazardan ba'zi oilaviy nasihatlarni aytib o'tsak. Allah Haq Subhanahu ve Taala'nın fazli kerami ile siz aziz mu'min musulman kiyotoramız, musulman oğlanımız, aka ukamız Allah'ın merhameti bilen aileli bolasız, cüftü halal olasız. Şunu isten çıkarmaslık gerek ki sizin cüftü halalingiz, sizin rafiqangiz sizge Allah tamamından berilgen büyük bir hadiyedir. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bunu kayta kayta takitlegenler. Şu orunda bir nazik bir noktanı eslatib qo'ymoqchiman. Ayol kişi umuman yaralishligida mama havo onamizning yaralishlarini eslasak, Adam alayhissalomning chap qovurg'asidan yaralgan. Adam alayhissalom jannatda hamma narsasi bisyor bo'lsa-da mahsullik bo'lgan, ne'mati mukammal bo'lmagan. Ana o'shunda Alloh taolo Adam alayhissalomni chuqur uyquga ketkizib, u zotning chap qovurg'alaridan mama havo onamizni yaratgan. Va mama havo onamizni Odam alayhissalomga tohfa qilib, hadiya qilib, buyuk bir omonat, bir sovg'a sifatida taqdim qilingan. Shunday ekan, har bir insonni jufti haloli Alloh tomonidan unga berilgan buyuk bir tohfa sifatida qabul qilishlari kerak. Zulfiqor Ahmad Naqshbandiy hazratlari mana shu haqida bir fikr bildirgan ekan, mashhur tasavvuf olimlaridan birlari aytadilarki, nega endi mama havo onamizni Alloh taolo bosh suvakdan yaratmadi? Nega aynı qovurg'adan yaratdi? Nega oyoq suvagidan yaratmadi? Deb o'zlari javob beryaptilar ki, agar bosh suvagidan yaratganda ayol kishi doim boshga intilar edi, yuqoriga chiqishlikka intilar edi. Hali ham o'zi aslida qovurg'adan yaralgan bo'lsa ham, nimagadir ayollar doim boshga chiqishlikka intilar ekanlar. Agar oyoq suvagidan yaratilganda ayol kişi yerge takırlanıp getirdi, pasayıp getirdi. Şunun için kavurgadan yaratıldı. Kavurganı hem çap kavurgadan yaratıldı ki yürekke en yakın bölgen azadı. Demek her bir erkeknin cüfte halalı onun yüreğine en yakın bölgen azasından yaralgan. Şundayken bunu büyük bir soğuğa sıfatı da kabul kılıçlığı gerek. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam biz erkeklerge kub vasiyet kigenler, kub nasihat kigenler, kub kursatma bergenler, ailenin parvarış kılış, ailenin ihtiyat kılışlı hakkıda kub yapırgenler. Hatta ki, manasılar bilen biz Resulümüz aleyhissalatü vesselamın hayatlarını örgengende ham bu hakkıda eslab ettik. O şey haccatil vada'da turgenleri de ham, en ahirgi hutbeleri de ham, ayollarını hakkıdan korkuylar, ayollarını hakkıdan korkuylar, ular sizlerge Allah tamamından berilgen omonat tur deb payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam qayta-qayta ta'kidlaganlar. Shunday ekan, hamma ayollar o'zining jufti haloliga Alloh haqqo azza va jalla tomonidan berilgan bir omonat tuhfadir. Tasavvur qiling azizlar, siz bir do'stingizga, bir qadrdoningizga biror narsani sovg'a qilib berdingiz, hadiya qilib berdingiz, ko'ylak berdingizmi, kiyim berdingizmi? Agar siz bergan sovg'ani olgan, qabul qilgan do'stingiz yoki tanishingiz uni hurmat qilib, e'zozlab kiyib yursa, yoki bo'lmasa o'sha siz bergan sovg'anga nisbatan o'zida yaxshi munosabat bildirganini ko'rsangiz, qalbingizda xursandchilik paydo bo'ladi. Do'stimga bir ko'ylak beruvdim, kiyib yuribdi-ya, deb xursand bo'lasiz. Agar bergan narsangizni nazariga ilmasa, bepisandlik qilsa xafa bo'lasiz. Men bir qancha mashaqqatlar bilan do'stimga shu narsani beruvdim, arzimas deb sanab, umuman e'tibor qilmadi-ya, deb dilingiz og'riydi. Endi esa ayol kishi Alloh tomonidan bizga berilgan hadiya ekanligini bir solishtirib ko'raylik. Alloh berayotgan bu tuhfa, Allohning inoyati, Allohning marhamati bilan bizga jufta halollar berilarkan, albatta bularni ehtiyot qilishligimiz, parvarish qilishligimiz kerak. Barcha erkaklar erkaklarning eng yaxshisi bo'lishligini orzu qiladi. Hech kim o'zini yomonman deb baho bermaydi. Qaysi musulmon erkakdan so'rasangiz, har qancha qanday inson bo'lmasin, o'ziga nisbatan yomon so'zini ishlatishni xohlamaydi. Birortasi yomonlagan taqdirda ham qabul qilmaydi. Lekin hammamiz o'zimizni yaxshi yoki yomonligimizni bilib olishimiz imkoniyati bor ekan. Qanday qilib? Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislaridagi o'lchovga tushishlik bilan. Rasulimiz alayhisolam aytibdilar-ki,
خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني إركاك أمتك قرب أتيبتلر sizlerini yaxshilaringiz o'zini oilasiga yaxshi munosabatda bo'ladiganingizdir. Men sizlarni yaxshingizman, men oilamga yaxshi munosabatdaman dedilar. Qarang, erkaklarning sarasi, erkaklarning yaxshisi bo'laman deyotgan bo'lsangiz, unda ayolingizga yaxshi munosabatda bo'ling. Buni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ayollarga nisbatan yaxshi munosabatda bo'lishlikka o'rgatdilar. Rasulimiz alayhisolatu vasallam ayollarni o'zini jufti halolini hurmat qilishlik, ularni sevishlik, ularga yaxshilik qilishlikka ko'p targ'ib qilganlar. Hatto bir kuni payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan "Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, siz kimni yaxshi ko'rasiz?" deganlarida Oyishani deb javob berganlar. Undan keyin kimni deganlarida yana Oyishani dedilar. 3-chi marta yana kimni deganlarida yana Oyishani deb, 4-chi martasida kimni deganlarida Oyishani otasini Abu Bakr radiyallahu anhu'da yaxshi ko'raman dedilar. Qarang, Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'zlarini jufti halollarini yaxshi ko'rishlikdan uyalmadilar. Bu insonni qalbiga berilgan xilqat, bu hammamizda bor, ruhiyatimiz shunday. Yaxshi ko'rishlik, hurmat qilishlik bu hammaning tabiatida bor. Shunday ekan, har bir oila boshlig'i o'zini jufti halolini yaxshi ko'rishligi, uni hurmat qilishligi lozim. Chunki u sizni bir a'zoyingiz. Sizni hayotingizni, sizni zurriyotingizni, sizni nasli nasabingizni davomchisi bo'lgan farzandlaringizni dunyoga keltiradigan mo'tabar bir onadir. Sizga jufti halol bo'lgan bilan sizni farzandingizga eng muborak bir zot bo'lgan volidasidir. Shunday ekan, albatta biz erkaklar o'zimizni jufti halollarimizga bir qullardek munosabatda bo'lmasligimiz, balki uni umr yo'ldoshimiz deb qabul qilishimiz kerak. Qarang, nomlari ham chiroyli berilgan. Umr yo'ldoshi. Butun umr yo'ldosh bo'ladi bizga. Hatto jannatda ham Alloh nasib qilsa birga bo'ladiganimiz mana shu bizning jufti halollarimiz.